Allah! Kya hua? Lekin ehtiyot bo'lish kerak ekan, chunki noto'g'ri ish qilib qo'ysak, qarochi miyani ishlatib o'ynaladigan o'ynaga. Shoshilmasdan miyani ishlat. Okay. Yob-yoqlik osib qo'ymanglar ekan, bu chiqar. Mollar. Gapirtirib shu narsani yana chiqadi. Ne vobshe pohuy. Missiya bajarib, undan ko'ra tezroq tugatishga harakat qilaylik o'yinni. O, xo'sh, bu yoqni yopu. Qidiringlar. Qanaqa joylar bo'ladi, bilasizmi? Нет. Ha, men bunga javob topish kerak ekan, adashmasam. 9 minus 2 7 bo'ladimi? 9 bo'ladi. Toqqizdan ikki narsa to'qqiz bo'ladi. Matematik. Teng bo'ladi shu. Aytdim masalaga, har xil joyga otmanglar dedim masalaga, yetdim men. Olay. No, to'g'ri joylarga otmanglar dedim masalan. Ya bu, qarochi anaqa ekan-da. Ana qanday o'tish kerak ekan-da? O'zgaradi. Ha, mana ora otasizmi? Shu arzi, men aytib turibman, boshqa joylarga otib qo'ysa. IQ'si baland odamlar bilan o'ynaydi. What is the name of our galaxy? Apne galaxy ka naam kya hai? Samsung galaxy. Day 2. Shoshilmanglar, bu matematik o'ylab qarash kerak-da, logikli o'ylab qarash kerak. Shoshilmanglar. Okay. 9 ni 3 qilinglar. Ha, 9 ni 3 qilish kerak ekan, vallohi hozirgi joyda. Tushundinglar? I need a weapon. Bo'ldi mana shuna. I need a weapon. O'tib yotsam bot keladi yonimga, ko'tim yoradi boyidagi. Tabobingizlar, shu onamiz bu ukamizni tuqqanlarda ichkaridan doktorlar chiqib kelib, bola yaxshi tug'ildi, shu farosati o'lik tug'ildi deyishgan. Ma'lumoti. Ya, qo'lingiz qichmas. Noto'g'ri otsanglar. Ha, 3. Qani qayoqdir ochilgan bo'lsa, mana mana bitta ochilibdi. İt nima keldi bu bot? Men nima xato qildim? Yana qatti nimadir, mana chiziq nimadir deyapti. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Shoshilmanglar, otib ko'tinglar qichib qo'ymasin. İkki otak. Bu yana boshqa yerdan boshlaydi, shuning uchun. Nima? To'g'rilash kerak. Nimani? Otish kerakman. Mana bu otsa to'g'rilanadi. Mana otib ko'ringmi? Ha, oting. Bu qayerdadir boshqa joy ochildi. Men jonim ochildi. Demak, bu bo'ldim. Olamiz. Yana qayerdadir nimadir bo'lish kerak yana bu yoqda. Mana bu nima joy? Oo. Mana qadir vapos bo'lish kerak, vallohi. Bu ma qatti tashlasam bo'ladi. Ham bitta bizim ham bitta. Qani nimada pir-pir otdi. Nasqa qo'ysiz. Bombani qatiyadir otish kerak. Shoshilma. Qani ham pir-pir otdi. Hop, otib ko'rchi, nari ichkariga. Ichkariga sam ishing tiy yo'q. Ha, endi qatta bomba bor ekan ichkari. Watch out. Matta pir-pir otdi-yu mol. Here too much raining. Bombani mashtga otish kerak ekan. Ko'rdingmi? Mol, bombani. Botga nimaga otding? Molmiz ham bitta bomba bergan o'zi. Oshiki. Bombani qaranglar. Bombani tek otish kerak. Chichi vardi. Nima deysiz? To'xta. Mana ular ko'tiga chiqdi, bordi. Kallasi bor odamlar bilan o'ylaylik. O'l endi. Bombani qara.
Osha mana panjaraning orqasidagi bombentakga o'tasiz. Osha da bir molla shat qaror bermasa otib yormanglar. Ey, alo miyasi ular. Ey, millat hamma umni bironta bir tupo odam qolmami? Day 3. Yo'q. Qoch. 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 Manu, bir qoch meni inshop. Qoch meni shu bolani. Oting ichkariga bering. Balog'im. Qo'shtiring, o'lib qoling. Ana, ko'rdinglarmi? IQ. IQ ni ishlatdi vashida. Nima deyapsiz? Qani qo'shib turchi mashinani orqasiga. Qo'shib chaqillating. Jim turinglar-chi, qochinglar-chi, tashqarida mashina bormi boshqa? Turinglar-chi. Ha, mana bitta 2, 2 raqam. Jim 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 jim. O, 2 raqam. Tashqarida mashina yo'qmi? Ha, mashina bor. Nimais, mashina orqasiga kimdir sakrash kerak. Ha, mashina orqasida yo'l bor. Valla, menga qo'yib berish. Qamoqxonaga tushsam ham bor-ku, qochib chiqib ketishim. Menda bilmadim. Zina mana bitta yuzini. Zina ochildimi? Mana bitta 5 kirdi, bu paydo bo'lib qoldi, qani. Ey, sen yopilib qoldi nimagadir? Sen boshqa joyda ekan. Mana bu paydo bo'lib qoldi. Ha, botdagi 2 raqami nimaga? 2 raqami ko'p. 5, 7. Mana bitta 7 bor. Yumaloq. Ha, eslab qo'ringlar. Eslab qolish kerak, eslab qolish kerak. Da, da, da. 3 sariq, da, 7 yumaloq ko'k. Yakil esa qolish kerak. Bu nima? To'xtanglar, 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 to'xtanglar. Bu nima yadir ishora beryapti? O'rtasi. Xo'sh. Bu yerda nimadir bo'lish kerak-da, mana shu yerda ochish uchun. Ichida narsa bor acha edi. Sizlarga aytdik, bomba olib kelinglar bitta yana. Ha, yana bomba olib kelinglar. Bomba berdimi? Ha. Men shkardam o'tib bordi. Qochib turing. Qoch, please. Ha, miyezga tegadi, hammamiz o'lamiz. Motik portladi. Ha, bu yo'q ochildi. Shoshilmanglar, shoshilmanglar, nimadir qilib qo'yishga shoshilmanglar. Mana deb. Displayga yaxshi ahamiyat beringlar. Qanaqa rasmlar? Ha, juna bay. Tegidagi nima? И давайте все вместе. Dumaloq 5 dumaloq edi, 5 dumaloq edi. Yo, men ko'chada ko'rdim bitta na mashinani, ordenni suvni ko'rib turdim. Tugmasin bosish kerak hamchi 5 dumaloqni oldi. Men tushunmadim. Orden olib kelish kerak. Nimani? Rasm turibdi, ashrasim o'q kiringlar. Ana men ko'rishni ko'rdim. Nima so'raks? Ha, men ekan. Mana qaranglar rasmni. Mana bitta. Açıldı çöte, çöte açıldı. Burgat oldu. Burgat oldu. Burgat oldu. Burgat oldu. Joy açılıbdı. Biz yordam sorasak keyin. Mana bilan ham eslab qolish kerak bolla. Shakllana. Yuringlar yana. Ana endi aytdi sizlarga topdim. Oha, onasini emsin. Jinni topib, topib olgan ahvolni qaranglar. Yo'q.